unutmagay, gün otmagay, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batmagay, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler, vadayım sen dip bozlar. Menge ne gerek gözler, gözlerini kormasam. Tong otmagay, gün otmagay, gözlerini kormasam. Bu yerde hiç kim korumaydı ki? Ha endi bu mayda chuda jangda. O'zimiz uchun bir kisim ishlaymiz. Hakam pakam bo'lmaydi. Kim yutqsa yutqizib, o'z niyoliga ketaveradi. Tushunarli. Ko'ke, kuyov bo'layin. Shefga xabar berish kerak. Hali bu odamlar yig'ilmaganmi? Chef. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Topayman kimni ko'rib turibman. Ho, tez-tez gapir. Kuyovingizni ko'ryapman. Ho, hazillashma. Hozir hazil ko'tarmayman. Hozir ko'cha bo'yi keluvdim, kuyovingizni ko'rib qoldim. Lekin zo'r urushar ekan. Videoga olib yubor. Xo'p bo'ladi. Videoga olib jo'natar ekanmiz. Tashib oldim. Alo. Oke. Kuyov bolani ushlab turlaring. Hozir boraman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Ha, nima deydi? Chef kuyov. Chotkami? Kuyov bolani ushlab turishimiz kerak. Bo'ldi, ushlab turamiz. Thank you.
Nodir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Soat necha bo'ldi? Bilmadim. Soat 3 bo'ldi, bolam. Bu nima ahvol, o'g'lim? Qiynalib ketdim. Men ham qiynaldim. Lekin alamimni ichkilikdan olganim yo'q, bolam men. Hammasiga aybdorman. Agar men shu ishlarni qilmaganimda opam shu yerda bo'lardi. Sen jigaringga achinganingdan qilding bu ishlarni. O'zingni ayblama. Pulni ham yo'qotdim. Buni o'ylama. Pul topiladigan narsa. O'zingni ezib tamom qilasan, o'g'lim. Siqilma. Menga seni sog'liging kerak. Xo'pmi? O'g'lim, bo'ldi qil. Turuningdan bolam. Tur. Erkak kishi bunaqa bo'lmaydi. Bular ish bo'ldi endi. Yuraqo, onang ko'rmasin. Tur. Qani? Xonangga kir. Turaqo bolam. Yekyo bola. O, mayqara. Qatga surib yordingsan? Qo'lingni olib tur, to'xta. Qacha qo'shding? Vijdoning bormi? Ha. Sekerra. Bo'ldi jam. Ey, bo'ldi, kino olyapti. Ol qo'lingni. Qo'sh turing. Mayqara. Man pullarim qani? Qanaqa pullar? Mandan 100 ming olganing esingda yo'qmi? Men qachon oldim? Qachon? Guvohing bormi? Xudodan qo'rqasanmi? Yo'q, Xudoni bu yoqqa qo'shmagan. Bo'ldi. Endi eshit. Telefonda jangingni ko'rdim. Gap bo'lishi mumkin emas. Men senga taklifim bor. 10 ta bo'yiga tushasan, pulingni olasan. Shuncha gapdan keyin senga ishonishim kerakmi? Erkak gapi. Men senga ishonmayman. 10 ta bo'yi yutsang, soqqan olasan. Yutmasang, kuningcha o'ynaysan. Senga o'zim bergan pulni ishlab qaytarib olishim kerakmi? Bilganingni qil. Men senga taklif berdim. Xohlamasang, o'zing bilasan. Aldamaysanmi? Erkak gapi dedim. Onam pullarni joyiga qo'ysam bo'ldi. Bo'ldi, 5 soat. Kelishdik. Sumkam bilan pasportimni qaytarib beringlar faqat. Berib yuboringlaring. Ko'key. Ko'key, pasport bilan sumkasini olib kel. Beramiz sumkani. Shef beramiz. Qizlar eshitdinglarmi? Nimani? Aziza qamalibdi. Voy, nimaga? Qanaqasiga? Nimaga qamaladi? O'g'irlik qildi. Bo'lishi mumkin emas. Hozir men dekanatdan eshitib kelyapman. Endi nima bo'ladi? Achislina bo'ladi. Voy, battar bo'lsin. Bollar qani? Chiqib ketishdi. Bo'pti, bo'lmasa yaxshi o'tiraydi. Ko'rdingmi umidi? Yigitini tortib olgandan keyin xudo jazosini berib qo'yibdi. To'g'ri, shunaqa bo'lishini oldindan biluvdim. Qaytar dunyoga, umidda xafa bo'lmagin. Qizlar qamoqxonaga ko'rgani borsak bo'larkan, a? Jinnimisan? Ertaga Shuhratni ham ko'ramiz, boshiga nima ish tusharkin.
o'zi ham rosa qarg'ibsan olmaydi. Nega unaqa deysan? Hech kimni qarg'amaganman. Endi baribir. Alo. Dunyo qayerdasan? Ko'chada. Ish bilan? Dunyo aziz qamalib qopti. Nima? O'zimizni aziz qamalib qopti. Men ham eshitib nima dedim. Ishonching komilmi? Kim aytsanki buni? Institutda eshitdim. Shomi dekanatga chiqdim. So'rasam, rostdan ham qamalibdi. Azina achislenya qilishibdi. Voy. Shuhratga telefon qilishsa, uni ham telefoni o'chirmish. Bo'pti, darsga kirishim kerak. Xo'p, xo'p, bo'pti, bo'pti, uyda gaplashamiz. Ay, xudo, nima bo'ldi o'zi bizga? Doktor, meni qizim bu yerda uzoq qolmaydimi? Bu qizimiz ruhiy holatiga bog'liq. Xudo xolasa ko'rmagandek bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin oldindan biror narsa deb aytish qiyin. Buni vaqt davomida ko'riladi. Ish qilib, butun ahvollari og'irlashib qolmaydimi? Og'irlashmaydi. Atrofdagi muhit qizimizga ta'sir qilmaydi. Hozircha bemorni bezovta qilmaylik. Pa. Ahmoqmisiz? Nereyim yaqqa? Nima qilyapsiz? Esiz joydami? Bering sumkamni. Yo'q. Bermayman. Mamni sog'i sizga. Sumkamni bering. Yo'q. Jonimga tegib ketdingiz. Mashtimga keldingiz. Ishtimga tegib ketdi jonim. Babur? Oya. Bu yerga kel. Sumkasini ber. Aya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi bola? Ha, tinchlik aya. Kecha o'tirchi. Nima qilyapsan? Hech nima. Kimga berayotding buni? Umidaga. Umidaga? Buni men opangga olib qo'yganman-ku. Har kimga berishingga olib qo'yganim yo'q. Bari topmadingiz opammi? Topmagan bo'lsam ham yaqinda topaman. Ber menga. O'zingni ko'rsatib tegi pas odamlarga sovg'a berasan? Agar bilsangiz, men bu qizga uylanaman. Nima? Uylanaman? Ha. Voy xudoyim, bu bolaga gap uqtirib bo'ladimi yo'mi o'zi? Bolam, nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Nevarangizni ko'rmaysizmi? Shu qizni yoqtirib qopti. Uylanaman deyapti. Nima qipti? Uylansin, yaxshi qiz. Esli, muomalasi juda ham yaxshi. O'qimishli. Kelin qirsa arziydi qizim. Oyi, qilgan ishini ko'rib turibsiz-ku. Oyi, siz ham uni yonini olmang. Menga bu qiz umuman yoqmadi. Agar shu gapingizni Bobur eshitib qolsa bormi? Bundan battarini qiladi. Bobur, bolam. Ho, bujon. Ke bolam. Nima bo'ldi, o'g'lim? Ko'rmaysizmi, oyimmi? Bitta sovg'ani olganing urush beryaptilar. Oying sovg'ani olganing uchun urushmadi, bolam. Besoroq olgansan, yaxshi emas. Boshqaga atalgan sovg'a edi, qiziga olib qo'ygan, to'g'rimi, bolam? Sen so'ramasdan olganingga xafa bo'ldi. Oying senga jonini berishga tayyor-ku, o'g'lim. Sendan biror narsa ayidimi? O'sha onani hurmatini joyiga qo'yib, ona olsam maylimi desang berardi shuni. Birog'i so'rasang yaxshi bo'lardi-da. To'g'rimi, bolam?
Bo'ldi, xafa bo'lma. O'zi hayot. Biz ota-onamizdan ranjiymiz. Bolalar bizdan ranjiydi. Keyin bir-birimizni tushunganimizdan keyin umr o'tgan bo'ladi. Ah, qiz yoqdi. Shuni oyinga aytsang nima qilardi? Oyi, gaplashsam nima qildi desang, unga qarshilik ko'rsatmasdi-ku. Aytdim onamga, yoqmayapti. Nimasi yoqmayapti? Qarang, zo'r qiz, yaxshi qiz-u. Yomon qiz emas-u. Mayli, yoqib qolar. Yoqarmikin bu? Yoqadi. Albatta. Ayan juda ham aqlli ayol bo'lam. Shu nimadir yoqmayotgan paytda shu sovg'a ham ortiqcha bo'lib qoldi-da, shuning uchun ham asabi buzildi. Ha, oyimiz, har doim shunaqalar. Yo'q, o'g'lim. Unaqa dema. Bilasanmi, mana shu sovg'a borasida bitta narsa yodimga tushdi. Yoshligimda xuddi senga o'xshagan yosh paytimda O'Genrining hikoyasini o'qigandim. Ikkita yosh turmush qurgan yigit bilan qiz bo'lardi. Ikkalasi bir-birini juda ham sevardi. Va o'sha ular yashagan yurtda yangi yil arafasida hamma bir-biriga hadya berardi. Sovg'a ulashardi va ikkalasi bir-biriga sovg'a qilmoqchi bo'lgan, lekin rosa kambag'al bo'lgan. Juda baxtli edi, bir-birini sevardi, lekin pul yo'q edi ularda. Ertalab yigit chiqib ketgan. Bayram arafasi nimadir sovg'a qilish kerak baribir. Qizam g'alati bo'lib yurdi. Yigit chiqib ketdi uydan, qizam ko'chaga chiqib ketdi. Haligi bilasanmi, o'sha qizni bitta uni bitta boyligi bor edi. Uzun, nihoyatda go'zal sochi. Yigitni bo'lsa, uni ham bitta boyligi bor edi. Soat. Otasi sovg'a qilgan soat. Juda qimmat soat edi, lekin uni osadigan zanjiri yo'q edi. O'shanchi uni bekitardi cho'ntagiga, zanjirsiz xunuk-ku. Shunda olardi-da, darrov bekitardi. Qarab-qarab qo'yardi. Juda chiroyli soat edi. Ikkalasi chiqib ketishgan uydan. Kechqurun yigit yugurib keldi sovg'asi bilan. Qiz eshikni ochdi. Yigit qarasa, qizni boshida ro'moli bor. Ro'molini yech dedi yigit. Yo'q dedi qiz, yechmayman. Soatingizni bering dedi. Nima qilasan soatimni dedi yigit. Bering, sizga sovg'am bor. Yigit tushundi nimaligini. Qizga aytdiki, ro'molingni yech. Qiz ro'molini yechdi. Qiz sochini qirqib, uni soatiga zanjir olib berdi. Yigit esa soatini sotib, qizi sochiga chiroyli nima deydi? Zakolka. Zakolka. Sochini mundo uzun sochini ushlaydigan zakolka olib bergandi. Ikkalasi eng qimmat narsasini sotib, sevgan odamiga sovg'a olishdi. Qiz aytdiki, meni sochim o'sadi. Hali albatta buni taqaman. Siz sovg'a qilgan zakolkani. Agar san o'zing tanlab, balkim o'zing yoqtirgan bir narsani olganingda edi, balki uni qadri boshqacharoq bo'larmidi. Oying ham xafa bo'lmasdi. Bugun ochib olaman. Kelishdikmi? Bo'pti. Ko'rdingmi dunyo? Jonimga tegdi shu bola. Onasini gapini qara. Nima xolidi mandan? Anima qipti shiringina bola ekan. Qarasani yaxshi ko'rib ortingdan yilib yugurishini. Nima qipti dunyo? Ustimdan kulib yotsammisan? Yo'q. Nega kulib? Ko'p gapirma. Undan ko'ra uy top. Ketaylik shu uydan. Qara, onasi meni chiqishtirmayapti, yoqtirmayapti. Ovqat olib kelsam, ovqatim yoqmaydi. U desam, bu yoqmaydi, bu yoqqa o'tsam, u yoqmaydi. Hech qaysi ishim yoqmaydi. Tirnoqni tegidan kir qidiradi. Baribir yoqtirmayapti. Sen bechorani o'zi peshaningga yoqtirmaydigan qananalar uchraydi de. Dunyo, qo'ygin shu gaplarni. Uy top. Xo'p, xo'p. Dadam bilan gaplashing.
balki bir kunda ishlarimizni to'g'irlaymiz. Telekanaldagi ishlarimni ham to'g'irlab, keyin Samarqandga 2-3 kunga ketamiz. Balki dam olib kelsak, hammasi o'zgarib qolar. Nima deding? Baqaloq zo'r bo'ladi. Bo'pti, yur. Shoira, uydamisan? Ko'rib ketay deb keldim. Xolajon, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshidan joni sog'. Rahmat, rahmat. Omon bo'linglar. Rahmat. Shoir uydami? Oyjon dam olayotgandilar. Hozir chaqiraman, xo'p? Ha, mayli, chaqiring. Ha, kelom yotdim. Bir borib kelay deb keldim. Ko'rib ketay deb sizlarni. Kelinlarning qo'lidan choy ichib ketay deb, kelinlarning qo'lidagi choy shirin bo'ladi. Xudo xolasa. Voy assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi. Yaxshimisiz. Yaxshi. Voy assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, keling. O'tir, o'tir, o'tir. Qani? Qani? Yo, bismillah. Ana sog'li, xotirjamli bo'lsa, yurtimizga tinchlik bersin. Ummi Alloh akbar. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Charchamasdan. Bardan baqir. Rahmat. O'zingiz ham yaxshi yuribsizmi? O'ychilaringiz yaxshimi? Xonadorlaringiz? Rahmat, Xudoga shukr. Charchami yuribsizlarmi? Davlatlar ishlarida. Yuribmiz, Xudoga shukr. Omon bo'linglar, Xudoyo tan joningizga sog' bo'lsin. Kelinlarni qo'lidan choy ichib ketay deb keldim. Ma, keling, yetcha damlasin. Ma. Baraq. A, omon bo'l. Hey, ona jonim. Keling, yaxshi chiqmadi. Nega tinchlikmi? Endi yaxshi chiqmadi-da. Ha, voy, chatoq bo'pti-ya. Endi mayli, yaxshi gapiring. Yo'lga tushib qolar. Qayda bordim? Voy, chatoq qibsiz, ey, bekor qibsiz, ey. Ey, hamma kelib shunaqa nasihat qil, nasihat qil deydi. Nasihat bilan bitadigan ish emas. Ha. O'g'li qilib kamoda yotibdi hozir. Voy, sho'rim, voy bekor bo'pti. Endi eslatmay o'shalardi. Mayli, o'ziz yaxshimisiz? Ana shaholam, o'ligiz yaxshimilar? Yaxshi. Yaxshi o'tirishdimi? Ha, yaxshi. Bolalar yaxshimi? Yaqinda nevarali bo'lgan ekan, bormi deganmi? Aytmabsiz-da, ha? Nevarali bo'ldim deb. Nevarali bo'pti ham, olib chiqdi ham bansadan. O'g'il ko'ribdi, beshinchisiga. Shunaqa bo'ldi. Laylo? Laylo. Labbay ojon. Cho'yib keling. Yaxshi o'tirgan bo'lsanglar yaxshi. Ha, yaxshimiz. Allohga shukr, yaxshimiz. Marg'ibaxon yaxshimilar? Ha, yaxshi, yuribdi, yaxshi. Yurgandir beshta o'g'il bilan. Yuribdi. Yaxshi. Siz ham omon bo'ling. Narsalarni olib kelmaysizlarmi? Xo'p, ayjon. Olib keling, yig'in narsalardan olib keling. Men o'zim qo'yib beraman bularga. Qani. O'zingiz ham iching, o'zingiz ham. Qani, oling, oling. Rahmat. Oyi. Oyi. Voy ha. Ovqatlanmadingiz. Yo, ovqat topib beraymi? Mazam yo'q, ovqat yegim kelmayapti. Dori olib beraymi? Ichdim. Choy damlab beraymi? Bo'ldi, ichdim hammasini. Menga qara. Men o'rnimga ertaga bozorga chiqasan. Sahar chiqishing kerak. Bo'lmasa uzilib qolamiz. Bilasan, tirikchilik shuning orqasidan. Xavotir olmang, oyi, o'zim chiqaman. Siz 5-6 kun dam oling, o'zingizga qarang. Ha, bolalaring uxladimi? Bolalarim uxlashdi. Oyi, ko'k choy damlab kelib beraymi? Yo'q, ovora bo'lma. Yaxshi dam ol. Mayli, oyi, yaxshi dam oling unda. Xo'p. Yaxshimisan? Ha, o'rtoq. Kech bo'lganda. Nima qilib yuribsan? Tuzimsan. Nima gap? Tinchmi? Bo'ydan kelyapman. Tinchlikmi? Bitta bo'y o'tkazdim. Ha. 3-4 sim ishlab kelyapman. Yo'g'i. Ne unaqa shashtding pas? Bilasanmi, kimni ko'rdim? Kimni ko'rding? Sobirboy bor-ku. Qaysi Sobirboy? Qaynaqam bor-ku Sobirboy, hammani uxlatib ketgan. Ha, anumi? Ha, o'shalarni hammasi bilan ko'rishdim. Ular Qozog'istonda yuribdi. Nima deyapti? Xullas, menga rad qilib bo'lmaydigan taklif berdi.
Nima dedi? Boshimga tushgan ishlardan xabaring bor. Menga pul taklif qildi. Hammasini berar ekan. Qo'yi, eski nayringni nima qilyapti? O'rtoq, u menga konkretni o'g'il bola gap qildi. Urishar ekanmi, pulimni berar ekan. O'rtoq, senga bitta iltimos bor. Ustoz bilmasin faqat. Bilasan-ku, ustoz u yoqda urishimga qarshi. O'shanga meni yaxshilab tayyorlantiradigan bitta murabbiy top, menga pul kerak bilasan-ku. Bormasam bo'lmaydi. Unda bittasi bor. Gaplashib ko'raymi? Gaplash o'rtoq, shuni iltimos. Xo'p. Xo'p. On daqiqa qoldi. Men baribir uni qamataman. Shu qamoqqa tushirmasam. Xolajon, iltimos arizingizni qaytib oling. Yo'q. Iltimos qilaman, qaytib oling. Yo'q, yo'q. Iltimos, iltimos. Yaxshilikni bilmas ekan singlingiz, bilasizmi? Olingizga tushuntiring, iltimos. Iltimos. Qo'ysangiz endi bo'lar ish bo'ldi. Yo'q, qaytib olmayman. Siz cho'kaman. Oling, qo'lingizni qo'yingizda. Siz cho'kaman. Aqla bor odam shu ish qiladimi? Bo'ldi. Iltimos. Yo'q, iltimos. Salom. Salom qizaloq. Salomni o'rgatishmaganmi? Qizlaringiz olib kelaymi, opa? Ha? Olib kelaymi? Olib kelaman albatta. Xo'p, faqat siz yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ona, siz tushunmayapsiz. U qizda ham menga nisbatan nimadir bor. Qo'y asabimi bizmi? Shu qizni senga nisbatan nimasi bo'lardi? Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay,
ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on, yuzing kunduzdan charog'on, charog'on. Menga ne kerak jahon, jahon, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.